Assalomu alaykum sportsevar bolajonlar. Meni tennis o'ynayotganimni ko'rib havas qilayotgan bo'lsangiz ajab emas. Sport turlari juda xilma-xil, lekin tennis sporti o'zining chaqqon va yengil harakatlari bilan boshqa sport turlaridan ajralib turadi. Uning o'ziga yarasha qiyinchiliklari ham bor. Kichkinagina to'pni bir tomondan ikkinchi tomonga uzatish ham qiyin ish ekanmi deyotgandirsiz. Ana, Abdulazizni ham shunaqa. U raketkani qo'liga olib, kortga chiqdi. Anchadan beri shug'ullanib kelayotgan Bahodirga yuzlanib, u bilan birga o'ynab ko'rishni taklif qildi. Bahodir ham hech ikkilanmasdan bunga rozi bo'ldi. Shasht bilan Abdulaziz qo'lidagi koptokni havoga otib, Bahodir tomon oshirmoqchi bo'ldi. Lekin afsus, mo'ljabni to'g'ri ola olmadi. Yana bir bor harakat qilib ko'rdi. Uddalay olmadi. Nega deysizmi? Sababi murabbiysiz mashg'ulot o'tkazib bo'lmaydi. Shunday ekan, mashg'ulotni boshladik. Haqiqiy sportchi avval tanasini chiniqtirib olishi lozim. Mana bu mashqlarni tennisni o'rganmoqchi bo'lgan sportchilar amalga oshiradi. Aziz bolajonlar, tennisning kelib chiqish tarixini bilasizmi? Bilmasangiz, unda sizlarga quyidagilarni ma'lum qilaman. Ilk bor Fransiya, Angliya ham Italiyada ushbu sport turining ko'rinishlari o'ylab topilgan. Unda mana bu raketkaning o'rniga qo'l kaftlari bilan o'ynalgan. Mana bu mashq esa jajji bolajonlar uchun. Ushbu mashq to'pni aniq mo'ljalga yo'naltirishga yordam beradi. Nishonni to'g'ri olish tennisda eng muhimi hisoblanadi. Aziz bolajon, raketka nimadan tayyorlanishini bilasizmi? U yog'och yoki yengil metalldan tayyorlanadi. Unga sintetik hamda tabiiy toladan to'r to'qiladi. Ular ichida eng chidamlisi albatta yengil metalldan tayyorlanib, usti tabiiy toladan to'qilgan turli raketka hisoblanadi. Raketkaning og'irligi siz bolajonlar uchun 255-340 grammdan oshmasligi lozim. Sababi og'ir raketka qomatingizning buzilishiga olib kelishi mumkin. O'yin qoidalariga keladigan bo'lsak, kortga tushgan sportchilardan biri to'pni raketka yordamida urib, ikkinchi tomonga uzatadi. To'p to'rga tegmay, to'r ustidan sakrab o'tib, raqib tomonga tushishi lozim. Yana bir muhim qoida: raqib tomonga otilgan to'p to'rga tegsa, demak unga ochko yozilmaydi. Ishtirokchi ushbu xatolikni 2 marotaba qaytarsa, unga berilgan imkoniyat tugaydi. Bilasizmi? Tennis sportchisi oyoqlariga mustahkam, qulay, yon atroflari rezina bilan qoplangan hamda tovoni salgina ko'tarilgan sport uchun mo'ljallangan oyoq kiyim kiyishi lozim. Ustki kiyimga keladigan bo'lsak, sportchining harakatlariga xalaqit bermasligi kerak. Siz ham sportning tennis turiga qatnashishni xohlaysizmi? Yoshingiz nechida? 5 yoshdami? Unda ayni muddao. Ushbu sport turiga 5 yoshdan qabul qilinadi. Tezda tayyorgarligingizni ko'ring-da, ota-onangizga tennis bilan shug'ullanishingizni ayting. Menimcha, ota-onangiz bunga rozi bo'lishadi.